Sigir yoki qo'y yoki echki sariq cho'pni yeydi, ko'k cho'pni yeydi, boshqa rangdagi cho'plarni yeydi. Oshqozoniga tushadi. U yerda nima deydi, yiring edi, u yerda bu yerda mana shu cho'plar aralashadi. Ichakka o'tadi. Qon, yiring aralash najosatlarning ichidan oppoq sut chiqadi. Sutga o'xshaydi xolos. Chunki insonning miyasida ham turli riyo, xo'ja ko'rsin, shirk shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Maloish qilsang baloncha moqta edi, maloish qilsang hurmating bo'ladi. Shunga o'xshagan buzuq noto'g'ri niyatlarning ichidan xolis Alloh uchun deb niyatni tozalab ish qilar ekan, bo'yiga qorindan sut chiqqandek birodarlar toza bo'lib. Insonda mana shunday pokiza bo'ladi. Va juda qiyin narsa bu. Juda ham qiyin narsa. Ixlosli va ixlossiz odam. Bir odam so'rashi mumkin. Men ixlosliymanmi yoki ixlossizmanmi? Qanday bilaman? Savol shunaqa ekan. Mana o'zidan so'rang. Men ixlosliymanmi, ixlossizmanmi?